Assalomu alaykum, yashil olam kuzatuvchilari. Xo'p, bu ikkinchi video. Birinchi video qo'yganmiz. Anturium guli deb boshlangan. Anturium va Cipatifilium guli deb boshlangan. Hozir videomizda uzilish bo'lib qoldi. Hozir mana Anturiumga tayyorlangan substratga ozroq perlit va vermikulit solib aralashtirib oldim. Yarim litrdan qo'shdim ikkalasida. Mana hozir yumshoqqina mayin tuproq bo'ldi. Hozir bu spatifilium gulimiz edi. Buni olib tuvagini buzmasdan, ildiz qismini buzmasdan tagiga drenaj sifatida keramzit solib mana chiroyli qilib ekib oldim. Mana ko'rib turibsizlar. Bunga o'sha perlit va vermikulit ozroq qo'shiladi. Anturium gulimizga esa perlit vermikulit qo'shilmaydi. Tuproq mayin, kisli to'rf bo'ladi. Buni ekish jarayonini video olayotganimda ma'lum sabablarga ko'ra telefonim zaryadda o'chib qolib, uzilish bo'lib qoldi. Mana hozir ildizi juda ham chiroyli, baquvvat, to'lla bo'lib ketgan ekan. Mana o'ziga ozgina kattaroq, 2-3 santimetr kattaroq tuvakka ekildi. Mana gullarimiz holati. Mana juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Uyga endi hozir mana qo'ysak bo'laveradi. Mana tayyor. Bu gullarimiz inshaalloh Anjonga ketadi. Spatifiliumimizning narxi gulda o'zi 180 ming, gigant anturiumimiz 170 mingdan. Bularni ekib berish xizmatimiz har biri 100 mingdan bo'ladi. Bunga kerakli tuproq, keramzit, tuvak, hamma yo'q xizmat o'zimizdan bo'ladi. Mana juda ham chiroyli holatda tayyor bo'ldi.